3 kundan beri eshigimizdagi kimdir najosat to'kib ketyapti. Aynan bomdod vaqtiga to'g'ri kelib qolyapti. Ulgurib eshikni ocholmay qolaman. Kimga shunchalik yomonlik qilaman, o'zim hayronman. Hech kimdan gumon qilmagan holatda mayli hammasi yaxshiligiga deb qalampirli suv bilan, uksusli suv bilan yaxshilab artib chiqdim. Ertalabdan uylarni tozalab, yangi pastelin belovlarimni to'shab oldim, lekin baribir miyamdan ketmayapti. Kim najosat to'kishi mumkin? Imенно meni eshigimni degadim. Boshda mushuk deb o'ylasam, mushuk har kuni bu ishni qila olmaydi. Nima bo'lsa ham Alloh o'zi asrasin deb sekingina uylarni ham uborkasini boshlab yordim. Villada shvabramda hamma yo'llarni artib chiqdim. Yangi nasadka olganim. Bu eskisi, bu yangisi. Bitta nasadkani o'z tiliga ancha oyga yetadi. O'zini shunaqa emsal maxsus suyuqligi bor. Menda parket bo'lgani uchun ishirib yormaydi. Bu Germaniya mahsuloti, Germaniyada nomer 1, men uchun ham nomer 1. Villadan o'zini ofitsialniy saytidan yoki Uzum marketdan yoki korzinkalardan xarid qilsanglar bo'ladi. Juda ham zo'r va sifatli uzoq vaqt xizmat qiladi. Keyin sekin kirlarni ham yuvib ola qoldim. Endi esa bog'chaga ulgurib, bolalarni olib kelib olish kerak.